Mana sizga originali. Ketdi, mana buni qarang. Qanaqa aniqlik bilan o'lchaydi? Ko'ryapsizmi? 55 o'zi qizib ketdi mana bu. Endi sekin pastdan ko'rsataman, qarang. Mana bu joyini. Pastdan qatga ketyapti. Mana bu yerda o'zi sizlar ko'rmayapsizlar, mana bu yerda men ko'rmayapman, lekin bu ko'ryapti mana. No, yaqinlashtiraman mana. Necha gradus bo'lyapti, qatdan issiqlik kelyapti mana. Hamma narsani ko'rsatib beryapti. Qo'lni qarang, graduslarni aniq o'lchab beryapti. Mana pastga qarab, mana bu turbani ham ko'rsatib beryapti. Uri yo'q, bu yerda hech bola ko'rinmayapti, lekin bu ko'ryapti. Mana. Endi qarang mana bunisini. Bundoq qilasiz. Qanaqa sovib ketyapti mana. Qop-qora bo'lib ketdi. Ko'rdingizmi? Bu hali hammasi emas. Mana shu joydan bitta foto qilamiz, eslab qoling. Foto bo'ldi. Mana bu telefonni shuni qo'lga olamiz. Proyekt sozat qilamiz. Mana buni qarang. Tak, mana hozir mana olyapti. Xuddi mana shu narsa hozir bizda tayyor telefonda bo'ldi. Buni xohlasak bundoq qilamiz, rasm ko'rinishini ham qilib beradi-da. Mana. Ko'ryapsizmi? Faqat bu teplovizor emas, o'sha joyi rasmga olib qoladi. Ertaga esdan chiqib qoladigan bo'lsa, shunday qilib ko'rib olaverasiz. Qattiq so'lik bo'lgan. Bu betda emas, hozir ko'rsataman, qattiq ishlaydi, ketdi. Qatdan sovuq havo kelyapti. Endi bizani do'konga bu narsa shart emas-ku, lekin qarang. Qatdan sovuq havo kirayotganini ko'rishingiz mumkin. Ko'rsatib beryapti. Yana mana shu joyni ham shunday bosib olasiz. Misol uchun uzoqroqdan turasiz-da, qatta edi deb eslab yurmaysiz-da. Shunday mana shu yerda rasmga olasiz. Bo'ldi. Rasmga oldi. Telefonni olasiz, yana bitta obnovit qilasiz. Mana, ketdi. Oppa. Mana, hozir shu joyi rasmga oladi. Mana sizga ko'rsatib beradi. Mana, obyektlaringizni nomlab olsangiz ham bo'ladi. Qatdan sovuq havo kelyapti demaysiz-da, mana aniq sizga ko'rsatib beryapti rasmga tushirib. Qalay? Mana sizga teplovizor. Endi bu sal qimmatroq variant, budjetli variantlarni ham ko'rsataman. Ketdi. Narxlarga navbat. 120 modelimiz $150 ishlashiga qaranglar. 260A variantimiz $250. $100 raznica bo'lyapti ikkalasining o'rtasida. Farqini ko'rdinglar. Endi 260A bilan 260B ni farqini ko'ring. Mana megapikseli kuchliroq ekan-a. Endi hozir sizlar bilan birinchi ko'rgan bo'sh. Endi farqini ko'ramiz. O'zi rasmga tushiradi, Wi-Fi funksiyasi bor, telefonda ko'rsatib turadi. Endi o'zingiz ko'raverasiz. $1300, $280. Farqini ko'ryapsizmi? Mana. Hop, rasm tushirib qo'yasiz, bo'ldi. Vaddiz, qaysi biri sizga yoqdi, fikringizni izohlarda qoldirasiz, like, podpiskani bosib qo'yasiz. Bundan keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun. Sog' bo'ling, ko'rishamiz.